Dunyo o'zgarmoqda. Galla. O'y, so'kinma, dalboyob. Yosh boshing bilan qizga. Bu deyapsan. Bu deyapsan, basharangga. Bobur az kallangga zubab kiygizib qo'yaman qizga. So'kinma. Mazingiz bitarganmi? Tepaman, aytib turing, qaysinikisida mazingiz bitaryapti, tepaman bobo. Ha, shu. Va bezni qandaysan, yaxshimisan? Salom bermaysanmi qizga? Alaykum. Ha, bobo, qanday? Alaykum assalom. Ha, yaxshi, o'zing yaxshimisan? Ishlaring joyidami? To'g'ri, bobo, charchamayapsizmi? Charchayapman, dam oldirasanmi? Uyt bana qilmadi bo'lmasa charchayapsizmi? Bunday qilyapsizmi? Bunday qilyapsizmi? Deyman, dam oltirmaysan. Charchamayapsizmi? Dam oltirsang. Endi yoshingizda bir joyga borib qolgan millat sizga juda qo'toq odam kerak. Ey, skepka qilma, ana keta O'zbekistonda nomer 1 boboy men bo'laman ko'rishcha. Maylimi? O'zbekistonda eng yaxshi. So'kinma, ana keta cho'changni kesib og'zingga berib qo'yaman qiz. Uyalma. Uyalmaysanmi qizga yosh boshing bilan? Chalab kompyuter qilib og'ziga. Ha, buni qizga qizga oldimga kelib mazgim lazib qilib yotibdi. Qizga nasihat bering, motivatsiya bering deydi. Ha, motivatsiya yaxshi bo'lsa, qo'tag'ini og'ziga bo'ldi qilay. Basharang jutamman, ko'tingni qisib o'tir. Bu qaysi so'kinyapti bular? Va Dalboya buni Javohir men tanishim Javohir bomku. Javohir bomni o'zimidi? Chaqiring bu yoqqa. Ha, Javohir bomning o'zi-ku. Nima aytasan? Klaniga qarasang. Bobo, shu so'kyapti debman men. Ha, yo'q, ey, klaniga qara, anam ketay. Ha, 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 ha. Yana chiqib ketdi. Xafa bo'ldi qiz.